Hurmatli obunachilar, 2019-yildagi Sparkimizni ko'rsatib o'tamiz. Hop, Sparkka diskalar qo'yilgan, balon holatlari yaxshi. Круговой тонировка lar qilingan. Mashinamiz ichidan ko'rinish holat. Чехол lari. Mashinamiz mexanika. Тонировка ga ruxsat bormi, yo'q? Ruxsati ГАИ gacha ekan, hurmatli obunachilar. Краска si toza. Mashinani yonboshdan ko'rinish holatlari. Xo'p, aka, mashinani motorlarida ayb yo'qmi? Yo'q, ayb yo'q, aka, motorlarda. Naqd pul borga nechi pulga beramiz? 7300. 7000. 7300. Ha, anaqa. Tushib beraveramiz ham bitta kelishib qolsak. Telefon nomerlarimiz. 88lik. 039 49 29. Generalni chiqarib chiqmaydi. Chiqadi. No, o'zimiz nomimizda. Hurmatli obunachilar, mashina akamiz o'zini nomida ekan. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar, generalni ham qilib berar ekan.